Assalomu alaykum. Zaxarova Zelenskiyning BMTga qo'ygan talabiga javob qaytardi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligining rasmiy vakili Mariya Zaxarova Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyga o'zini tarqatib yuborishni taklif qildi. Hozir to'g'ridan-to'g'ri Zelenskiyning kimdir o'zini tarqatib yuborish kerakligi haqidagi bayonotlariga kelsak, bu juda qiziq mantiq. Agar biror kishi muvaffaqiyat qozona olmaydigan tuzilmaning faqat bitta o'zini o'zi tarqatib yuborish yo'li bilan deb hisoblasa, u holda ehtimol u birinchi navbatda bu prinsipni o'zida sinab ko'rish kerak degan Zaxarova. Eslatib o'tamiz, Zelenskiy kecha 5-aprel kuni BMT Xavfsizlik kengashi oldidagi nutqida kengashga o'zini tarqatib yuborishni taklif qildi. Ramazon oyiga eng kattasi ketgani e'lon qildik va mana bu ajoyib do'lni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bo'l. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlab olish. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zni nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng kattasi kitga Ramazon oyida hozir oling.